Bu voqea Xitoyda sodir bo'ldi. Yo'lda ketayotgan bir inson qarshisida shunday manzarani ko'rgandan keyin befarq qarab tura olmadi. Mashinasidan tushib uning oldiga bordi. Oralarida shunday suhbat bo'lib o'tdi. Kechirasiz. Sizga yordam kerakmi? Mengami? Yo'q, kerak emas. Unday bo'lsa, men sizdan yordam so'ramoqchiman. Nima bo'ldi? Men lahmo yegani kirgan edim. Bildimki, pulimni hamyonda otelda qoldirib ketibman. Menga biroz pul qarz berib tura olmaysizmi? Otelga qaytishim bilan sizni topib, istagan joyingizga keltirib berar edim. Yaxshi, imkon boricha yordam beraman. Qayerdansiz? Men boshqa viloyatdanman. Sayohat qilyapman. Mana, yana oling, otelga pulsiz qanday yetib olasiz? Taksi chaqirib ketarsiz, pul yetib qolsa kerak. Sizchi? Mendan xavotir olmang. Menda bir arava mango bor. Sotib pul qilsam bo'ladi. Lekin menga hamma pulingizni berdingiz. Hali mango sota olasizmi, yo'qmi? Men sizni qayerdan qidirib topsam bo'ladi? Men undan qidirmasangiz ham bo'ladi. Menga ham ko'pchilik yordam beradi. Xudo oyoqlarimni olgan bo'lsa ham, lekin juda ko'p yaxshi odamlarni bergan. Bilasizmi? Pulingizni qaytarib oling. Yo'q, nimaga? Ular sizga kerak-ku. Men hazillashdim. Hazillashdingiz? Ha, men sizni yo'ldan o'tayotganingizda payqagan edim. Ko'chada shunday yomg'ir yog'ib turganiga oldingizga kelishga qaror qildim. Yo'q, hammasi yaxshi. Men ertalab ko'chaga chiqqan edim. Yomg'ir hali yo'q edi. Bozorga yetib olsam bo'ldi. Mangolarimni sotaman. Shuncha ko'p mangolaringiz bor ekan. Ha, ularni o'zim hovlimda o'stirganman. O'zingizmi? Ha. Mana yeb ko'ring. Oh, uzr. Hech qisi yo'q, hammasi joyida. Rostdan ham juda mazali mango ekan. 1 kilosi nech pul turadi? 3,5 yuan. Bu bozorda sotilish narxi. Bir kunda bitta aravani sotib tugatasizmi? Yo'q, afsus, raqobat juda katta. Kamdan kam aravani tugataman. Shu aravada qancha bor bo'lsa, tarozida o'lchab bera olasizmi? Siz buni menga achinganingizdan gapiryapsiz, to'g'rimi? Menga unday bechoralarga qaragandek qaramang. Menga mangolaringiz rostdan ham juda yoqdi. Ko'chada yomg'ir ham tinmayapti. Tezroq sotishingizga yordam beray. Rostdan aravadagini hammasini olasizmi? Ha, siz o'lchab joylashtirib turing, men hamyonimni olib kelaman. Bu yerda qancha?